Hozir 2126-yil va men sizlarni Toshkentda hali hech kim bormagan san'at muzeyiga boraman. Tayyormisizlar? 1, 2, 3. Bundan bir asr oldin 2026-yilda bu devorlarga shunaqa kuchli san'at asarlari chizilganki, buni faqat san'at ixlosmandlari tushunadi. Ularning ko'p ma'nosi, ichki ma'nosi bor. IQ'si kuchli bo'lgan yuz shakllarni chizish devorga juda ham kuchli darajada. Ayni biz turgan joy Holland hisoblanadi. Bu mebellarga hech bir farroshni qo'lini tekkizdirmaganimiz sababi bu mebellardagi ranglar uyg'unligini boshqa san'atkor qaytib chiza olmaydi. Hollandda nafaqat qizil ranglar bilan ishlangan shunaqa to'q bo'lgan ko'p ranglar bilan ularni jumboqlarini siz qarab turganingizdagina tushunasiz. Hollanddan keyingi manzilamiz bu Kitchenland. Undagi million dollarga baholangan san'at asarini sizga ko'rsatmasam bo'lmaydi. Bu yerda ilonlar to'dasi, ya'ni ilonlar oilasi. Katta ona boshli ilon va uning farzandlari buyog'i ilonlarning to'dalashgan burchak qismi. Tepadan ham qandaydir erkak ilon kelib tushgan deb o'ylayman. Ayni bu suratlarni 2025-yil va 2026-yillarda atigi 2 va 3 yoshli buyuk san'atkorlar chizishgan. Tadqiqotchilarning nazariyasiga qaraganda bunaqa san'at muzeylari juda ham ko'plab joylarda topilgan. Sizning ham yuzingizda bormi san'at asarlari?